Salom qiziquvchilar. Jinsiy holatni kattalashtiring degan mavzudagi reklamalar internetda ko'payib ketyapti. Ba'zilar allaqachon o'sha reklamalar bo'yicha buyurtma ham bergandir, ammo keling avval tushunishga harakat qilaylik. Bizning munosabatlarimiz uchun bu o'lcham haqiqatan ham ahamiyatlimi? Xususiy tibbiy klinikalar va sehrli kapsulalarni ishlab chiqaruvchi firmalar bizning elektron pochtamiz yoki turli saytlarni jinsiy holatni kattalashtirish bo'yicha reklama takliflari bilan to'ldirishyapti va hatto 10 santimetrdagi uzunlikni kafolat berishyapti. Natijada menda savol tug'ildi. Kim kattakon jinsiy holatni ko'proq orzu qiladi, erkakmi yoki ayolmi degan savolni bema'ni bo'lib tuyulishi mumkin, ammo shu savolni javobidan boshqa hech narsa hozirgi zamon odamlarining shahvoniy istaklarini tasvirlab bera olmaydi. Erkakdagi xayol ayolni sehrlab olish, jinsiy holat bugungi kunda erkakning ramzi va shu bilan birga erkaklar uchun tashvish manbai bo'lib qolmoqda. Chunki uni o'lchami, shakli, ereksiyasi va tez charchab qolmasligi haqida tinimsiz qayg'urish kerak. Ammo sizniki namuncha katta va kuchli degan gapni eshitgan har qanday erkakning boshi osmonga yetishtayin. Shunday ekan, juda ko'pchilik erkaklar o'zining kelishgan jinsiy holati yordamida har qanday ayolni maftun etish mumkinligini ishonishadi. O'lcham bum bahona, ba'zi ziddiyatlarga borib turadigan juftliklarda erkak yoki ayol janjallarning asosiy sababi holatining kichikligida deb o'ylaydi. Aslida esa bunday o'lcham uchun tabiatni ayblash kerak, erkakni emas. Shuni ham aytish kerakki, oilaviy totuvlik jinsiy holat o'lchamiga emas, juftlikning bir-biriga bo'lgan sevgisiga ham bog'liq bo'ladi. Ko'pgina hollarda katta jinsiy holatni orzu qilish erkakning har doim benuqson bo'lishiga intilishga anglatadi. Jinsiy yetishmovchilik zamonaviy erkakning asosiy qo'rquvlaridan biridir. Jinsiy aloqa gormoniyasi ereksiyasi bilan bog'liq bo'ladi. Ayol uchun bu uni xohlayotgan belgisi, erkak uchun esa sherigini qondirish qobiliyatining isboti. Lekin ilmiy nuqtai nazardan olib qarasak, holat o'lchami va ereksiya o'rtasida hech qanday bog'liqlik yo'q. Shunday ekan, jinsiy holat bahaybat bo'lsa-yu, lekin ereksiya kuzatilmasa hammasi befoyda bo'ladi. Ammo mehribon erkaklar jinsiy holatini aslo o'zlari uchun kattalashtirmas ekan. Chunki ular jinsiy aloqa jarayonida ayolni qoniqtirishni o'z mas'uliyatlari deb bilishadi va agarda ayol qoniqmayotgan bo'lsa, erkak avtomatik tarzda omadsizga aylanib qoladi. Bu esa erkakning ruhiyatiga ta'sir o'tkaza boshlaydi va u vaziyatdan chiqish uchun holatini mukammallashtirishga kirishadi. Juda katta jinsiy holat kompleksi, katta jinsiy holat doimiy jinsiy munosabatlarni o'rnatishga to'sqinlik qilishi mumkin. Chunki u jinsiy yaqinlik paytida ayolga yoqimsiz hislar beradi. Natijada ayol lazzatlanish emas, faqat og'riqlarni his qila boshlaydi. Axir erkak xotinni yoki ayol o'zini pornografik filmlardagi professional fohishalarga tenglashtirish bu ahmoqlikni o'zginasidir. Ayolning fantaziyasi katta olat, kuch va qudrat. So'nggi 10 yillikda jamiyatdagi gender rollarni o'zgardi. Endi ayollar orgazmga erish istagi va huquqlarini ochiq e'lon qilmoqdalar. Ayollar orgazmni his qilishni xohlashadi va agar bunday bo'lmasa, ular eriga buni aytishdan uyalmaydilar va hatto uni o'zgartirishga urinadilar. Hattoki ayol muntazam ravishda orgazmni his qilib yursa ham, onda-sonda erining qulog'iga shipshitib qo'yadi. Yana ham kattalashtirishni iloj yo'qmi ekan, ha? Ayoldagi bu xohish katta olat kuchli va huzur baxsh bo'ladi degan noto'g'ri tushuncha bilan bog'liqdir. Holbuki jinsiy aloqa ayolning lazzatlanishi. Jinsiy aloqa texnikasi ma'lum bir pozalari, psixologik va atrof muhitga bog'liq bo'ladi. Ayolning jinsiy a'zosi shunchalik moslashuvchan va cho'ziluvchan bo'ladiki, mabodo eri jinsiy holatini kattalashtirgan taqdirda ham tez fursatda yana sezgilar kamaya boshlaydi. Natija yana hammasi avvalgi holatga qaytadi. Endi sizga savol. Agarda siz yuqoridagi holatga tushsangiz, keyin nima qilasiz? Vaginani qayta to'raytirasizmi yoki holatni yanada kattalashtirasizmi? Iloji bo'lsa aytingchi, yana qanchalik va qachongacha kattalashtirmoqchisiz? Xulosa: jinsiy qoniqish bizning hissiyotlarimizga, shaxsiy fazilatlarimizga va hayot tarzimizga bog'liq bo'ladi. Seksologlarning ta'kidlashicha, agar sevgi ila muhabbatlarni o'rnatgan erkak va ayol bir-biriga maksimal darajada zavq bag'ishlashga intilishsa, jinsiy holatning o'lchami hech qancha rol o'ynamaydi. Biz ko'proq tasavvurimizga, sezgilarimizga va jinsiy qobiliyatimizga ishonishimiz kerak. Jinsiy holatni kattalashtirish borasidagi xayollarni esa shunchaki unuting. Bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.